chiroyli musobaqa bo'lib o'tdi. Yaxshi natijalar qilish sportchilarimiz. Har bir yaxshi natija degan sportchilarimizni har doim taqdirlab o'tamiz. Har bittasidan qilayotgan musobaqada yaxshi natijalaring, rezultatlaring uni o'rnida bor. Biz o'sha o'ylab, qarab, qaysi musobaqa qo'yamiz, bundan keyin hammasini o'zimizlarni qilib harakat qilamiz. Kechagina yaxshi natijalar qilishdi sportchilarimiz, mana biz tabriklaymiz. Zohid. Birinchi o'rinni oldi. Молодец, yaxshi. Qachon? Atxat. Natija bo'ldi. Meni mehnatdan ketdi-da, ham haqirdan keyin ham yo'nalishlar bor-ku, bitta. Yaxshiligi. Yaxshi. G'alati. Ko'proq mehnat qilishingiz kerak, natijalar qilishingiz kerak. Mana bu hammasi bu kamar o'sha bo'lib turibdi, lekin uning orqasida juda katta mehnat bor. Juda ko'pchilikning mehnati, ko'pchilikning yordami, hamma narsa. Shuning uchun har doim chempion bo'lganligini o'ylayman. Men ham bo'ldim demalaring. Sizlarning orqangizda bu chempion bo'lishingiz uchun juda ko'p odam jon kuydirib, juda ko'p odam hissasini qo'shgan. Shuning uchun har doim shu hammani qilgan mehnatini oqlashga harakat qilishingiz kerak. Tushundinglarmi? Oq-ko'k bo'lib mehnat qilib, Xudo xohlasa keyingi musobaqalarga sizlarga davomiy bo'lsin. Yaxshi